Assalomu alaykum. Men Zubayda Toshpo'latova, Chinoz tumani 45-chi maktabi direktori. Kecha 17 may kuni ijtimoiy tarmoqlarda tarqab ketgan audio yozuv bo'yicha o'z fikrimni bildirmoqchiman. Haqiqatdan kecha maktabga o'quvchi qizlar maktab formasi kelganligi sababli o'z xizmatxonamga olib kirib, ro'molni ochiq rangli ro'molni orqa tarafdan o'rashligini o'z xizmat vakolatim doirasida tushuntirish ishlarini olib bordim. Ro'mol o'ramaslik haqida mahalliy hokimiyat organlari, huquq targ'ibot organlari, xalq ta'limi bo'limi tomonidan hech qanday topshiriq bo'lgani yo'q. Faqat o'quvchi qizlarimga o'quvchi qizlardek munosabatda bo'lishligini xohlaganim uchun ularga tushuntirish ishlarini olib borgan edim. Ro'mol bilan saylov jarayonlarining hech qanday aloqasi yo'q. Faqatgina saylov jarayonlari vaqtida xalqaro kuzatuvchilarni tashrifi doirasida maktabga, dunyoviy maktabga ularni fikri o'zgarmasligini xohlaganim uchun ularga tushuntirish ishlarini olib borgan edim. Noto'g'ri tushunchaga ega bo'lganligimni tushunib yetdim. Alhamdulillah, men ham musulmon farzandiman. Qilgan bu noto'g'ri munosabatimdan jamoatchilikdan hamda ota-onalardan uzr so'rayman.